Bu yerda doimiy mana katalogimiz va bu yerda спонж, силиконовый спонж. Buni videolarini qilib joylashtirgan edim. Judayam zo'r спонж. Bundan tashqari гель для душа, bu ham zo'r гель для душа. Va bu yerda румяна. Buni to'g'risini aytsam, olaman deb yurgan edim. Mana menga sovg'aga berishdi. Rosa xohlayotgandim shuni olaman deb. Oh, Eclat Mademoiselle, bu atir judayam zo'r hidi. Buni ham lekin olaman deb yuruvdim. Menga sovg'aga berishdi. Qo'l krem. Buni bittasini ishlatayotgandim. Mana keyingisi уже sovg'aga keldi. Buchi ambassador bo'lganimiz uchun ambassadorlarga sovg'alar berishdi. O'shalarning orasida mana men ham borman. Oriflame kompaniyasini ambassadori bo'lganim uchun sovg'alar berishdi. Bu pomada, markerli pomada. Ranglarini ko'rsataman sizlarga. Shunaqa qilib menga shu sovg'alarni berishdi. Atir, спонж, гель для душа, qo'l krem, pomada, румяна va katalog. Chiroyli paketda.